Qalaysiz? Hech nima, yuribmiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun biza yana tashqariga chiqdik. Boramiz endi. Bitta batutga boryapmiz. Hozir men videoni endi boshladim endi. Unda men qayerdan kelyapman-u? Et Qoratepa. Qoratepani bu burchagidan batut. Men Qoratepani u burchagidan kelyapman. Shularni batutini bir blogerlarga ko'rsataylik deb kelyapmiz. Obunachilar. Obunachilar, do'stlar, mana biz batutni ichiga kirdik. Ma'ruzina xonasi teatrini ichidamiz. Hozir batutini ichini ko'rsatamiz, tashqarini ko'rsatamiz. Mana obunachilar, mana tashqarisiga ham chiqdiklar. Batutni ichini mana o'zi ko'rsatamiz. Ikkinchi safar olishimiz bilan. Do'stlar, obunachilar, batutni ichini ko'rsata olmadik. O kecha yomg'ir yog'gan edi, o'shanga hamma joy shit nima bo'libdi? Suv bilan to'lgan ekan. Ana obunachilar, biza televizorni chaqamiz, teatrni yorityapmiz. Hali kechqurun boru, chetki bo'ladi-ku bular. Ishonmaysizlarda. Mana buni mana qilib ko'rsataylik obunachilar. Do'stlar degandek qaranglar, o. Buni qaranglar. Jicha nima qildimda unda bu nima mana qop qora. Mana qilsangiz yorug' bo'ladi, mana qilsangiz qora. O'shanga jicha yorug' qilamiz. Mana obunachilar, hozir o'zimizni kanalimizni telefonda video olayotgan kanalimizni hozir YouTube'da ko'rsatamiz, obunachilar. Qaranglar. Hamma qarasin. Mana chiqyapti, hozir chiqaradilar. Bu aka ham zo'r qilar ekan, ammo televizorni portlatadi bu bola boru. Ishonmaysiz, baytga kelsangiz nimaki video bo'lsa hammasini qo'yib beradi. Mana hozir chiqaradi, mana bu PUBG Mobile o'sha meniki. Qaranglar, obunachilar, hozir akkauntimizga kiramiz, akkauntga. Akkauntga kir. O qizil. Ona. Ha, bos. Kanal past. Ha, bos. Davay. Mana kiryapti. Obunachilar hozir mana hamma video shunda. Mazza qilib ko'rasizlar. Bittasini qo'ygan, shortsini bittasini qo'y. Shortsini bittasidan qo'y. Davayti. Mana qaranglar, hamma video shunda. O'zlaringiz qarab maza qilib ko'ra olasizlar obunachilar, do'stlar degandek. Obunachilar qarang, maza qilasizlar boru. Obunachilar, do'stlar degandek, do'stlar deylik. Mana ana hammasini ko'ra olasizlar odamlar. Ammo boru, mana shetidan, mana shetini bosib qo'ysanglar bo'ldi. Mana shu like-ni bosib qo'yinglar. Bitta like va bitta obuna ko'ringlar bo'ldi. Keyin hamma narsa jonli. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar odamlar, obunachilar. Mana o'zlaringiz ham ko'ringlar, mana like bosib. Bosgin desam bosiladi, bosgin. Mana bosildi. Mana buni o'zlaringiz telefoningizni o'zlaringiz qilsanglar chiqadi. Qiziqarli narsalar deb chiqaradilar. Ana u o'zbeksizlar 2016 qilsanglar chiqaradi. Ana bu o'zimman. Bu. Ana hamma batutlarni o'zlarimiz qilib kelganmiz. Lazama narsa shuni ko'rilasizlar. Obunachilar, mayli, men o'zimni mana hamma narsam o'zimni.